Senga hammasi tugadi deb ayta olsam, qani endi og'riqdan uzoqlasha olsam. Mening hayotim buzilgan attraksiondek, balki faqat ayb o'zimdadir. Men bu aylanuvchi kartonan tusha olmayman, u meni aylantirdi. Qo'limdan kelganini qilaman, lekin sekinlasha olmayman bu karusel. Va men bu safar tusha olmayman. Harakat qilaman, lekin har safar yana shu bo'ladi. Go'yo katta bo'lib qolgandekman, lekin muammolar hali o'sha. Har kuni bir xil hayot, xuddi karusel yoki bir joyda aylanish. Baribir bir xil. Javobsiz savollar, labirint ichida yurish. Hamma o'zini yaxshi ko'rsatayotgandek, hamma kulib yuradi. Qani endi senga hammasi tugadi deb ayta olsam, qani endi og'riqdan uzoqlasha olsam. Mening hayotim buzilgan attraktsiondek, balki faqat ayb o'zimdadir. Men bu aylanuvchi kartonan tusha olmayman, u meni aylantirdi. Qo'limdan kelganini qilaman, lekin sekinlasha olmayman bu karusel. Men bu safardan tusha olmayman. Har safar yana takrorlanadi. Tusha olmayman. Yuqoriga, pastga aylanaman, faqat aylanaveraman. Men parchalanyapman, lekin baribir bog'lanib qolganman. To'xtata olmaydigan bu doira ichida ichimdagi bolaligim qichqiryapti. Men yetarlicha minib bo'ldim, iltimos meni bu yerdan chiqar. Yotog'i mening qabrim, balki mening dunyom katta kafenga o'xshaydi. Har kuni o'zimni yo'qotishga boraman. Orzularni ham to'xtatib bo'lmaydimi? Men to'xtamaydigan raqs ichidaman. Yana o'ylayman, yana o'ylayman. O'ylamaslikni ham o'ylayman. Yana aylana, yana aylana. Baxtlimisan, oxirigacha kulib ber.